Топонова Тамара Сулайманова. Sıdıkov nomidagi Qirg'iz-O'zbek xalqaro universitetining 30 yilligi nishonlandi. Mazkur oliygoh xalqaro maqomga ega ikki davlat o'rtasida tuzilgan shartnoma asosida ochilgan. Bugungi kunda yaqin va uzoq mamlakatlarga 40 mingdan ortiq mutaxassislarni sifatli tayyorlagan. 30 yillik tarixi bor oliygohning yubileyi munosabati bilan xalqaro forum ham tashkil qilingan. Sizler hazır görgüsmeden gördünüz. Eng sonun Kırgız ulutuk giyimde aykalıştırıp, saltık jana inovasyalık modellerimin aykalıştırıp, özlerinin bari giyip jürüp, bu özü-özdün dağı ulutuk bağlılıklardı amınday önürjay, öndürüş jeñil önürjaymen aykalıştırıp, kardarlarga kızmat kılıp, bizden dağı oşol kreativtik industriyanı alğa jıldırıp esepteleneb, biz ümitibiz jana bu jerden kütkön mınday ümit öz abdan maksatlarımız kengire. İyilik kalayız jalpı kolektif. Forum davomida yurtimizda faoliyat yuritayotgan oliy o'quv yurtlarini 4-chi avloddagi oliygohlar sifatida shakllantirish imkoniyatlari muhokama qilindi. Shuningdek, forumda AQSh Britaniyaning eng yaxshi universitetlarining yetakchilari forumga onlayn formatda qatnashdi. Ularning tajribalari mazkur forumda Markaziy Osiyo mintaqasida birinchi marotaba prezentatsiya qilindi. El aralık forum uyushtiryapmiz. Bu o'zgachaligi yeşeli bağıttagi seksiyalarda ушул багыттар боюнча эң мыкты дисттерден турган куралган атайын чоң-чоң топ калган биздин ошол жерде катышуучуларга өзүнүн алдыңкы тажрыйбасын басып өткөн жолун жана кандай кыйынчылыктар менен ушул иш-чаралар Кыргыз Республикасында жана башка мамлекеттерде ишке ашырылып жаткандыгы менен бөлүшүшүгө тургандыгы бул эң чоң маселе. Qirg'iz-O'zbek xalqaro universitetida tibbiyot kolleji, texnika oliygohlari hamda innovatsiya maktabi ham bor. Oliygohda ilmiy ishlarni amaliyot bilan uyg'unlashtirish yo'lga qo'yilgan. Respublika bo'yicha o'quv yurtlarini 4.0 prinsipiga o'tkazish talabi qo'yilgan. Unga ko'ra fan amaliyot shu asosda o'zining mahsulotlari chiqarilmoqda. Maqsadimiz o'lka yetakchilarining yana o'shanday ila bizning jo'r kengashining ham ichida bizning sotsiallik siyosat komitetining bilimga bo'lgan bizning көздөгөн максатыбыз бул сапатын жогорулатуу. Ар бир өлкөнүн жанагы билими канчалык жогору болсо, ошол өлкөнүн өнүгүсүнө чоң өбөлгө кошот. Кайсыл өлкөдө билимдүү жаштар, билимдүү эл болсо, ошол өлкө өнүгүүгө сөзсүз жетет. Oliygohda 14 nafar fan doktori, 54 nafar fan nomzodlari bor. Ular 16 mingdan ortiq talabaga munosib bilim berishmoqda. Bitiruvchilar tashqi va ichki mehnat bozorlarida davlat iqtisodiyotini rivojlantirishga hissa qo'shishmoqda. Umida Mirzabayeva, Zarina Rahmanberdiyeva, Ibrahim Tolibayev, UTRK OSH.